Aziz vatandaşlar, ana bugün 4-cü sentyabr, davlatımız tomonidan qo'yilgan avtobusimiz ana yo'lga chiqqan. Ana ichi to'la, polni, pasidinam. Hozir ichkisini ham ko'rsam. Mana Uztranslans. Davlatimiz tomonidan qo'yilgan, nasib bo'lsa 2,5 sutkaga yetmasan oborib qo'yadi. Hozir Perekurga to'xtaldi. Nasib bo'lsa hozir jo'naydi. Kimda kim agar bilet kerak bo'lsa, mana shu ekranga raqamlarimizni qo'yamiz, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana pasidinam o'tiribdi hamma, bunda nimaga odam yo'q. Polikka bir xil aytadi, odam olinadi deb, yo'q. Polikka hech kim yo'q. Hozir ko'rsatib ham qo'yamiz. Yürüyorsun, ben telefon kulübü arasılar.